To'xtang. Tinchlikmi, dalam? Menga yordamingiz kerak. Qanaqa? Siz ham mani boshqa o'rtoqlarimga o'xshab, yaqin insonlarimga o'xshab, ishonganlarimga o'xshab yomonlik. Man sizni unutishimga imkon bering. Mayli. Va'dasida turmaydigan deng. Yolg'onchi deng. Xiyonatkor desangiz ham roziman. Faqat sizni unutishimga yordam bering. Dilim, bilasanmi? Man seni yomonlay olmayman. Sababini aytaymi? Mehr nima degan savolga san bilan javob olganman. Ya'ni san menga mehr ko'rsatgansan. Sevgi nima degan savolga ham san bilan javob olganman. Sevish nima, sevilish nima, hammasini san ko'rsatgansan. Eng qiyin vaziyatlarimda ham faqat san yonimda bo'lgansan. Qanaqa qilib man seni yomonlashim mumkin? To'g'ri, hozir yo'llarimiz birga bo'lmasligi mumkin. Balki baxtsizdirmiz. Lekin bir narsani unutma. Sen juda ham baxtli bo'lasan. Man bo'lsa seni hali ham yaxshi ko'raman. Sog' bo'l. Haqiqiy mard erkak asli mana shunaqa bo'ladi. To'g'ri. Rostdan ham hozir birga emasmiz. Lekin bu biz aybimiz emas. Bu shunchaki taqdir. Yo'llarimiz birga emas ekan. Man ham sizni yaxshi ko'raman hali. Gidemem kalırım yüreğimde yar olur anılarım, adını duysam yanarım. Seni sildim desem inanma kanarım.